Tabutni ko'rganda tanamda titroq, vujudim go'shtdan, fitratim tuproq. Qilgan savobimdan gunohim ko'proq, jon olsa Allohga qaytaman bir kun. Kim uchun soddayu, kim uchun quvman, bir siqim tuproq, bir tomchi suvman. Nimamga kerilay, men faqat shuman. Jon olsa Allohga qaytaman bir kun. Umrimni shomida yelganda nasim, yurakka tar kelsa ko'krak qafasim, shahodat bo'lsin so'nggi nafasim. Jon olsa Allohga qaytaman bir kun. To'y bazmlar qolar, sahnalar qolar, qachondir o'rnimni mendan zo'r olar. Yozgan qo'shiqlarim bir kun yo'qolar. Jon olsa Allohga qaytarman bir kun. Oppoq suruplardan bo'lar kafanim, bog'lanar oyoq, qo'l, hatto dahanim. Bir uyum tuproqda bo'lar vatanim. Jon olsa Allohga qaytarman bir kun.